Vodiylarni yayov kezganda bir ajib his bor edi menda. Chappar urib gullagan bog'in o'par edim vatan tuprog'in. Odamlardan tinglab hikoya o'sar edi shoirda g'oya. Daryolardan kuylab o'tardim. Ertaklarga quloq tutardim. Hammasini tinglardim. Ammo o'xshashini topmasdim aslo. O'xshashi yo'q bu go'zal bo'ston, dostonlarda bitgan guliston. O'zbekiston deya atalur. Uni sevib el tilga olur. Chiroylidir go'yo yosh kelin. Ikki daryo yuvar kokilin. Qorli tog'lar turar boshida. Gul adirlar yashnar qoshida. Chor atrofga yoyganda gilam, aslo yo'qdir bundayin ko'klam. Tog'lardagi qip-qizil lola bo'lib go'yo yoqut piyola. Buloqlardan uzatadi suv, el ko'zidan qochadi uyqu. Olmazorlar gulin to'kadi, meva bog'lab shoxin bukadi. Shaharlarda ishga chiqib el, odam bilan to'lar tekstil. Hammasining bir istagi bor, hammasi ham xursand, baxtiyor. Bu o'lkada har narsa bordir, ko'rmaganlar doim xumordir. Amu bilan sirdan suv ichgan, Zarafshonni loylatib kechgan chavandozlar bordir bu yerda. Bahor chog'i pishqirgan selda, arg'umoqlar qo'shig'i bordir. Bu shundayin ajib diyordir. Bunda bulbul kitob o'qiydi, bunda qurtlar ipak to'qiydi. Bunda ari keltiradi bol, bunda qushlar topadi iqbol. Bunda qorning taglarida qish, bahor uchun so'ylaydi olqish. Bir o'lkaki husnga boydir, uning eng zo'r ko'zgusi oydir. Botirlari kanal qazadi, shoirlari g'azal yozadi. Kuychilari o'qiydi alla, juvonlari aytadi alla. Pazandasi yopadi shirmon, qarilari kutadi mehmon. Bu shundayin ajib diyordir, shuning uchun tinchdir u ko'ngil. Shunday o'lka doim bor bo'lsin, shunday o'lka elga yor bo'lsin. Omon bo'lsin og'aynilari, omon bo'lsin do'stlarning bari. Vodiylarni yayov kezganda bir ajib his bor edi menda. Hamid Olimjon so'zi, Qursiya Esonova o'qidim.